Hurmatli 5 metan gaz obunachilari, ushbu trekker avtomashinamiz zapaskasini qismiga propan gaz bilan joylashtirib berganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Uchi katta bo'lmagan, o'rta hajmda 63 litrlik taglarini shumizolyatsiyalar polni chiqarmaslik uchun termo trubkalar bilan foydalanib qo'yib berdik. Bizning motor qismiga qo'yilgan jihozlarimiz Yevropa gazdan yig'dik. Polni full komplektda. Avansi 32 to'rt original Polsha mahsuloti, ko'mlik injektorlarimiz Real Farsonka, Nordic XP italyanskiy original reduktor hamda hid chiqarmaslik uchun polni italyanskiy kurvoy fagri shlaklar bilan foydalanib montajlariga ham отдельно baho berib qo'yasizlar. Bu trekker avtomashina hozir 100% gazda ishlab turibdi. 120 ga chiqdik уже mana. Bu mana tabi bo'lsa hech qanaqa begona cheklar, qanaqadir avizlar yongani yo'q. Buning sababi motor qismiga qo'yilgan Avansi 32 ga to'g'ri original Polshada ishlab chiqariladigan mahsulotimiz blok upravleniya OBD funksiyasiga ega. MPI turbina, GDI turbinaga moslashgan. Gazga o'tgandan keyin motor qismidagi cheklarni o'chirib berishga mo'ljallangan blok upravleniya. Shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga bemalol telefon bog'lanishingiz mumkin. Ushbu videoni trekker bor akalarga yuborib qo'yishni unutmang.